Hayonat haqida gaplasak, ayol uchun qadrlini qadrlisi erdi. Ha, erim menga hayonat qildi deyishni o'zi. Lekin hayonat qildi deydi. Buni siz ular uchun qildingizmi? O'zingiz uchun qildingizmi? Alloh roziligi yo'lda qildingizmi? Mayli, kechirdim deydi, lekin mana shu holatlar yana takrorlanaveradi. Ayol va erkak mazza qilmagan xonadonda hech kim mazza qilmaydi. Erkak buni og'riqli qabul qilmaydi. Bilmasan ajrashib ketadi. Ayollar jahl ustida, emotsiyada qaror qabul qilib qo'yadi. Lekin bilasizmi, hozir mana aytayapsiz-ku, ayolingizga yordam bering, imkon qadar deb aytayapsiz, lekin hamma erkaklar ham buni qilmaydi-da. Oddiygina biz so'rab olishni ham bilmaymiz-da. Men yaxshi ko'raman deng, men achomlab qo'ying, deyolmaydi bizni o'zbek ayollari. Laylo, Jemchukni Telegramdagi gruppasida, Instagram sahifasida, YouTubedagi sahifasida ayollardan juda ko'p murojaatlar bo'ladi. Ularning orasida eng ko'p beriladigan savol, o'zingiz ham mana bilasiz, xiyonat bilan bog'liq. Ya'ni ayollar juda ko'p murojaat qilishadi. Erim xiyonat qildi, boshqasiga uylanib ketdi, chet elga ishlagan ketganda boshqasiga uylanib qopti, men nima qilay? Men qiynalib ketyapman. Yashagim kelmayapti, o'zimni bir narsa qilgim kelyapti, men qabul qila olmayapman, og'rib ketyapti hamma joyim. Mana shunaqa savollar juda ko'p bo'ladi. Keling, bugun mana shu murojaatlardan kelib chiqqan holda xiyonat haqida gaplasak, aynan xiyonatga uchragan ayolni holati, psixologik holati juda yaxshi. Og'riqli bo'lishi, mana aytishadi-ku ayollar, oddiy so'zlash tuldi. Yuragim og'rib ketyapti, o'zimga sig'may ketyapman deb aytishadi-ku. Mana shu holat nima uchun bunchalik og'riqli bo'ladi? Nima uchun? Inson qachon qayg'uni kechiradi boshidan? Bu hissiyot qayg'u hissiyotida. Inson uchun qadrli bo'lgan narsa yoki insonlarni yo'qotganda insonda qayg'u kechirilishi tabiiy, Alloh tomonidan berilgan hissiyot. Va biz buni his qilishimiz kerak. Hattoki yaqin insoni olamdan o'tib qolsa bu kimmi? Inson o'sha paytda 6 oygacha qayg'u, skorb deyiladi, qayg'uni chekishi bu norma. Lekin uni 6 oydan oshiq o'zidan ketib qoladigan darajadagisi, ya'ni buni yenga olmaslik, doim ko'tarib yuk qilib yurish, hayotdan umuman voz kechish, yashashdan voz kechish, bular hammasi patologiya hisoblanadi. Endi bularga mutaxassis yordami kerak bo'ladi. Qayg'u aynan inson ayol kishi uchun er bermoq, jon bermoq degan gap bejizga emas. Ayol uchun qadrlini qadrlisi erdi. Chunki bir umr erkalanib, hamma aytgani bo'p yoki gap eshitib, farqi yo'q, umuman ota-onasini doimiy komfortidan hamma narsani tashab er uyiga boriladi. Bizni mentalitetda va umuman boshqa dalada gul o'sib chiqish kerak, unib chiqish kerak va gul o'sha yerda unib o'sib chiqish uchun butun tosh tomir ortish uchun yopishib oladi-da. Bir gul bir dalada unib o'sish uchun bilasiz, shamol bo'ladi, yomg'ir, do'l, hamma narsa chirmashib o'sgan paytida, bo'ldi endi shu yerga joylashdim degan paytida dalada bog'bon boshqa tarafga ketib qolsa, bu gul uchun eng dahshatli holatda. Va shunaqa psixologiyada shunaqa tushuncha borki, affektivniy bloki deyiladi. Inson qanchalar qayg'uni chuqur kechirsa, qarang, qayg'uni qanchalar chuqur kechirsa, uning rohati shuncha zo'r bo'lar ekan. Bekorgani 15 qorong'u, 15 yorug', hozir qiynalsang keyin yaxshi bo'ladi. To'g'ri, bular bejizga aytilmagan, faqat biz uni noto'g'ri tushunib, noto'g'ri ishlatamiz. Aynan o'sha ayolni o'sha yerda yashab qolishi uchun juda katta kuch sarf qilishi istashenie fizikski i psixologikski bo'lgan. Ya'ni ham jismoniy, ham psixologik unda zo'riqish hosil qilgan. Va tirmashgan paytida uni qo'lida hech narsa emasligi uni asosiy xafaligi, bilasizmi? Eri ketib qolganidan, eri xiyonatidan emas. Ayol har doim o'zini ketqizgan umriga, vaqtiga, kuchiga achinayotgan bo'ladi. U umuman teskarisi. Ya'ni erkak aybdor, erkak ketib qolganligi uchun bo'layotganligi yo'q. Ayol o'zidan voz kechganligi uchun shu darajada chuqur affektivniy sostayaniyaga qoldi. Endi u mana shundan meni chiqarib olinglar. Bunga o'zim olib keldim-ku deydi va hech kim mana o'zimga kelishadi konsultatsiyalarga. Ayb menda, men o'zimdan voz kechdim. Men o'zimni qiynadim.
Man 4 yaşından ekanman deb kelmaydi. Erim aybdor, erim yurib ketdi, erim yoshini tanlab men harakat qildim, ovqat pishirishga, men harakat qildim, ota-onasiga qarashga, bolalarni qaradim. 4 ta tug'ib qo'yganman, 5 ta tug'ib qo'yganman, dod. Qudandalimiz farqi yo'q, farqi yo'q. Ayol o'ziga xiyonat qilgan va erkakni xiyonat emas, o'zini xiyonatini kechira olmaydigan bo'ladi. Keling shu yerda mana o'ziga xiyonat qilgan degan tushunchaga og'zgina aniqlik kiritib ketsak, chunki ko'pchilik buni tushunmaydi. Men nima qilgan ekanman o'zimga xiyonat qilib, nima qilibman deyishi mumkin. Shuni ozgina tushuntirib keting, nima degani bu? Hurmatli ayollar, uyqingiz kelganda idishlarni yuvmasdan uxlab ora olasizmi? Hurmatli kuzatuvchilar, agar bolangiz kasal bo'lib qolgan, charchagansiz, turmush o'rtog'ingiz ovqat isitib ber desa, charchaganman deya olasizmi? Yo'q, siz yana qo'shimcha energiyani sarflab shu ishni qilasiz. Bolaga qarab turibsiz, krizni osib qo'yish kerak. Shu kirni osib qo'ymadim-da, osib qo'yasiz. Yana uxlamaysiz, yana o'zingizdan voz kechasiz. Mana shular voz kechish. Buni sanasam oxiri yo'q. To'xtab tur, buni qilib qo'yay. To'xtab tur, buni qilib qo'y. To'xtab tur, turmush o'rtog'imni ko'ylagini dazmol qilib qo'yay. To'xtab tur, garderobda bitta dona kiyimlar bo'lmasa ertalab jahllari chiqadi. Ayol uyqusi kelyapti, ayolda kuch qolmagan, energiya qolmagan, ovqatlanishga vaqti yo'q. Qo'pol qilib aytganda, hurmatli ayollar, ayrim paytlari cho'milishga vaqt topa olmaysiz. Yo'q deb ko'ring. 4 ta 5 ta bolasi bor ayollar imkon qadar. Balki hozirgi savremenniy zamonaviy hayotda yoshlar buni to'g'ri yo'lga qo'yayotgandir, lekin aniq bilaman. SSRdan azgina ilgan va mustaqillik davridan 1-20 yil ilgan ayollar na uyoqlik emas, na buyoqlik emas bo'lib qolganligi uchun yarim o'zimni o'ylayapman deb o'ylaydi, yarim voz kechayotgan bo'ladi. Tushunarli. O'zidan voz kechishni tushundik. Mana shu holatga olib kelishi mumkinligini ham tushundik, ya'ni munosabatlar buzilishiga. Shu holat paydo ham bo'ldi deylik. Mana aytayapsiz, u bir necha oy davom etishi mumkin shu qayg'u holati deb aytayapsiz. Mana shu holatni, xo'p, shu qayg'u holati boshlandi deylik. Nima qilish kerak ayol? Birinchi navbatda nima qilish kerak? Uyg'onish kerak. Ya'ni xiyonat bo'ldimi? Ha, bo'ldi hayotimda. Ular tan olmay garangdi. Lekin tan olish qiyinda. Mana shu siz aytayotgandek, ha, erim menga xiyonat qildi deyishni o'zimiz. Lekin xiyonat qildi deydi, xasini aytmaydi. Xasini aytmaydi. Bor yo'q, ha, inson ichiga tushib, ha, shunaqa bo'ldi, davomini o'ylashga majbur qiladi. Har doim klient kelganda, mijoz kelganda shunaqa muammolar, biz muammoni tan oldirmagunimizcha ular yechimini qidirishni xohlamaydi. Hozir ayting, ha deng. Ha. Mani erim xiyonat qildi deng. Ya'ni ha de ichingizga tushib, endi nima qilaman degan savol paydo bo'ladi. Tan olmaguningizcha uni aybdor qilasiz, siz muammoga yechim qidirmaysiz. Ayrim paytlar shunaqa bo'ladiki, muammo tan olingan payti, voy, o'z yechim mana qayo deb yechim kelishi mumkin. Oddiy. Buni juda qiynab ham yurish shart emasda. Xo'p, ayol kishi tan oldi. Tan olgandan keyin to'xta, endi men nima qilishim kerak bu yog'iga degan savolni beradi o'ziga. Agar erni ayiblab yuraversa, qayg'u og'riyveradi. U xuddiki kirlarni yutib qo'yamiz-ku, bilasiz-ku? Kirlarni anaqa kir ketish uchun yutib qo'yamiz-a. Kirni yutib qo'ydilar-da, unutib qo'ydi. Aylanib kelib yana g'ijimlab ketyapti, yana. Lekin u suvda o'zi kir usha bo'lmaydi. Shu darajada o'zini kirini o'ziga chaplayveradi. Tasavvur qildingiz-a? Ayollarimiz juda yaxshi biladi, bu kirni ivitib qo'ygandan keyin kirni o'ziga, kiri chiqib yana o'ziga, kiri chiqib o'ziga, ya'ni mana erim xiyonat qildi, mana voy dod, mana xiyonat qildi, bulg'alab tashiydi, muammo hal bo'lmaydi. Xo'p, bo'pti. Endi nima qilaman degan savolni bersagina yechim topiladi. Endi mana shu paytda keldi, nima qilay? Nima qilay? Birinchi o'rinda kechirishlari kerak o'zlarini. Rozi bo'lishlari kerak o'zlaridan. Shu rozilik yo'lida nimaiki qo'limizdan kelsa qilamiz. O'zingizdan rozimisiz? Rozimisiz? Hozir buni klientni, mijozni his qilish uchun sizdan foydalanaman. Xo'p.
Şu payt geçe bollarizge kızgen energiyizge razı mısınız? Razı mısın? Aha. Keçeler uxlamaya çıkan tunlarizge razı mısınız? Razı mısın? Aha. Turmuş ortağı ingizini, çayşeplarını yayıp koyunyalik ingizden keç keseyem razı mısınız? Razı mısın? Bana şu. Kit kızgan energiyamga rozimanmi? Bilasizmi, turmush o'rtog'i xiyonat qilgandan keyin rozimasman deb to'polon qilishadi-da. Bu narsa alam qiladi ularga. Buni siz ular uchun qildingizmi? O'zingiz uchun qildingizmi? Alloh roziligi yo'lida qildingizmi? Mana shu yerda endi inson o'zini topishni boshlaydi. Aslida har qanday muammo inson o'zini va yaratganni yaxshiroq tanishi uchun bo'ladi. Va u chuqur ketgan sari qayg'uga chuqur ketgan sari tasavvur qiling. Eri ham qo'yadi, bola chaqani ham qo'yadi, dunyoni qo'yadi-da. Bittagina u bilan bog'liq ekanman degan narsa paydo bo'ladi. Va uni rohatni Allohning o'zi shunaqa chiroyli yo'l ko'rsatib olib chiqib qo'yadi. Va rohatlanayotgan ayolga eri ham qaytib keladi, bolalar ham mazza qilishni boshlaydi. Shuning uchun affektivniy blok deganim, qanchalar ayol chuqur ketib, o'zini topib u yerdan Alloh bilan chiqib kelsa, yoniga yana juda chiroyli hayot boshlanadi. Balki shu inson bilan, balki boshqa inson bilan, men bilmayman. Lekin chuqur, qanchalik chuqur bo'lsa, shunchalar ko'tarish zo'r bo'ladi. Lekin mana siz aytayotgandek, uni ana shu holatga tushib, so'ng chiqishi uchun ayolga qandaydir ilmlar kerak. O'zidan o'zi bo'lib qolmaydi bu. Qanaqa ilmlar kerak? Qarang, ko'pchilik ayollar ketqizgan kuchini hisobiga o'sha hayotda mana uy joy, bola chaqa, quda andani ko'zini o'ngida gap so'zdan qo'rquv bordi, yopvoradi, ko'mvoradi. Ichida alam, nomigagina er-xotin bo'lib yashayveradi, ular ko'mib yuboradi. Ular qayg'uga ham botmaydi. Qarasa bolalarini azoblab qo'yapti, qarasa o'zini sharmanda qilyapti, qo'pol qilib aytganda. Yig'adida, yig'ib terib, bekitib qo'yadi. Bizani ayollarimizda shunaqa bir katta kuch borki, sabrli bo'l. Kuchli bo'l o'rganganligi uchun shunday muammoni oladi-da, kartoshka qopiga shuni o'rab, uni orqasidan salofan kiydirib, katta sandig'iga bekitib qo'yadi. Va mana shu bilan yashayveradi. Shu bilan yashayveradi, ikkinchi xuddi shunaqa holat kelmaguncha. Bundan chiqish uchun ayol kishi birinchi o'rinda ojizaligini tan olishi kerak. Bizning ayollarimiz o'ta kuchli. O'ta sabrli. Bu bilan hurmatli ayollar, hamma narsaga janjal qiling. Yengil-yelpi qarang demoqchi emasman. Bu umuman boshqa narsa. Bu yetuklik ko'zi. Inson sixni ham, kabobni ham kuydirmasdan yashash ilojisi bor. O'sha vaziyatlar bo'lishi mumkin. Inson umuman og'riqli emas, qiynalmasdan ham o'tishi mumkin-da. Bunaqa paytda imkon qadar mana shu ayolning atrofida baribir kimgadir inson havas qiladi. Kimgadir nima deydi? Doim muammolar bo'lganda, to'y hasham bo'lganda maslahat so'raydigan odami bo'ladi. To'g'ri. Shunaqa insonlardan tavsiya so'rashni maslahat berardim. O'zi tengi yoki hayoti o'zi xohlagandek emas bo'lgan insonlardan emas, hurmatli ayollar. Aynan siz xohlaganingizdek yashayotgan ayollardan. Sizni ko'zingizda muvaffaqiyatli deb bilgan ayollardan tavsiyalar so'rash tavsiya etiladi. Edi, bu shu paytgacha shunaqa edi. Lekin hozir psixologlar, mutaxassislar bor, bemalol qayg'u hissiyoti bilan ishlaydigan. Agar 6 oy davomida, keling bunga ham tasavvur qiling, uni butun hayotida hayotini tikkan inson xiyonat qildi. Va ko'z oldida sevgan inson o'lib qoldi deb grupp qo'pol qilib aytgandi. Endi bu inson bilan xayrlashib, yangi shu inson bilan tanishish uchun mana 6 oy ichida bu qayg'u holati o'tib ketmasa, o'z inson o'zi o'zini yog'iga qo'rilaverish kerak. Qo'rilaversin, u shuncha pastga tushadi. 6 oy davomida, 6 oydan keyin munosabat zo'r bo'lib ketsa, chiroyli bo'lishni boshlayotgan bo'lsa, qanaqadir iskirkalar, o'sha sevgida ehtiroslar, o'sha oilada xotirjamlik bo'layotgan bo'lsa, demak bu chiroyli. Lekin ayol kishi bosgan holatda bo'lsa, tana buzilishi boshlaydi. Birinchi o'rinda ayollik organlari. Ayollik organlari erkakda yo'q bo'lgan ayollik organlarida kasalliklar paydo bo'ladi. Mana shu o'sha hissiyot bilan ishlanmasdan muammoni ko'mvorganligini bildiradi. Ya'ni aytmoqchisizki, muammoni ko'mvor deganingiz bu kechirmagani o'sha holatni qabul qilmagan. Qabul qilmagan, kechirmagan. Menga shunaqa adolatsizlik qilindi. Bo'ldi. Butun dunyodan o'zidan ham xafa. Mana shu hissiyotni mana o'sha muammoni qopga solib, bitta dimni ko'mvorgan.
bo'ldi. Lekin bilasizmi, shunaqa ayollar ham borki, kechirdim deydi. Ha, kechirdim erimni. Farzandlarim uchun kechirdim, oilam uchun kechirdim, men yashashim kerak. Qaynona qaynotam meni yaxshi ko'radi, meni qo'yib yubormoqchi emas. Sizdan boshqa kelinimizga kerak emas deb aytayapti. Mayli, kechirdim deydi. Lekin mana shu holatlar yana takrorlanaveradi. Bu uni kechirmaganimi yoki nima uchun bunaqa bo'lishi mumkin? Voy, qopga soldi-ku. Siz hozir aytgan gaplaringiz qopga solingan ustiga stiker. Nimaga qopga solyapman? Chunki meni qaynona-qaynotam yaxshi ko'radi. Chunki meni bolalarim stiker qo'yilgan. Muammo turibdi ichida, bekitib qo'ygan. Bu muammoni ochib, yana o'shani qaytadan qattiq his qilmaslik uchun uni sabablar bilan ko'mib qo'yadi. Aslida ildizida o'zini va u partnyor haqida gap ketyapti-ku. Qolganlar atributlar-ku. Ayol va erkak mazza qilmagan xonadonda hech kim mazza qilmaydi. Hamma aynan mana shu muammo hal bo'lmaganligi uchun o'sha keyinchalik qaynona-qaynotadan gap chiqishi mumkin. Bolalar ko'pchilik keyin farzandlari gapirishib, nimaga bunaqa yashayapsizlar deydi ota-onasiga. Nimaga bunaqa yashayapsizlar? Bizlar uchun yashamanglar. Shunday farzandlarni 10 yoshdan oshgan farzandlar bor. Yaqinda bir mijozimda bo'lgan adasi bilan oyisiga yetibdi. Sizlar umuman kulmaysizlar bir-biringizga qaraganda. Ajrashinglar, boshqa oyi boshqa ada olaylik biz debdi. Mana kulmaysizlar, ya'ni ikkalovi kulib mazza qilib yashayotgan insonlar nimay qandaydir hissiyotlarini bekitib qo'ygan. 10 yashar bola etib ajrashinglar, bizga kulmaydigan ota-ona kerak emas, biz ukalarim bilan qiynalib ketdik, 4 ta bola. Bizga xomraygan ada bilan oyi kerak emas. Endi bu xiyonat haqida gap ketmayapti, prosta yaqin kunlarda bo'lgan mijozimning holatini aytib o'tyapman. Bolalar bu yashirib qo'yilgan har qanday muammoni juda yaxshi biladi va uni ko'rsatib berishga harakat qiladi. Hal qilmadingizmi? Har bitta hayotingizdagi muammo Allohning izni bilan bo'lgan. Nimanidir tushunishingiz uchun. Tushunmadingizmi? Bilasiz, bolalar sizga dars bo'lib keladi. Bolalar ko'rsataveradi. O'z xatti-harakatlari bilan ko'rsataveradi. Ular bu muammoni hal qilmagunicha mana shu darsni bir necha bor olishlari mumkin. Tushunarli. Biz mana hozir aytayapmiz, ayolga og'riqli bo'lgan jarayonda u ilm o'rganishi kerak, qabul qilishi kerak, kechirish kerak, rozi bo'lish kerak deb aytayapmiz. Xo'p, erkak kishi nima qilishi kerak? Bu vaziyatda misol uchun ayolni bir o'zi sababli bu vaziyat yuzaga kelgani yo'q. Bu yerda erkak kishi ham bor, lekin ayol kishidan farqli o'laroq erkak buni og'riqli qabul qilmaydi. Oddiy qabul qiladi. Xo'p, oddiy qabul qildi ham deylik, chunki nima ish qilayotganini bilgan, balki bilmagandir, anglab anglamasdan qilgandir. Bu vaziyatda u ayoliga qandaydir yordam bera oladimi? Nima qila oladi? Umuman nima qilish kerak? Umuman olganda erkaklar haqida, erkak kim haqida juda ham ko'p axborot berganmiz. Erkak hech qachon qayerda nima qilayotganligini bilmay qolmaydi. Ayollardan ko'ra ongli mavjudot, ongli zot bo'lganligi uchun, ular aql bilan ish ko'rganligi uchun ular qayerda, qachon, nimaga, nechida o'tirganligini juda yaxshi bilishadi. Va bu xatti-harakatni bekorga amalga oshirmadi u inson, o'zini xohishlarini biladi, nima xohlashini biladi, qanday xohlashini biladi, qachon xohlashini biladi. Hayotdan, hayot mazmuni nimaligini biladi. U o'zidan o'zi qilmaydi bu narsani. Bu orqali erkak ayolga dars beryapti. Bu ayol aybdor degani emas, erkak aybsiz degani emas. Erkak shunday tanlov qildi. Erkak endi nima qilish kerak? Bizni jamiyatda oila muqaddas dargoh, to'g'rimi? Pirtillab ajrashib ketaverilmaydi. To'g'rimi? Anaqa ajrim juda ham og'riqli jarayon hisoblanadi. Xuddi shunday. Aynan bizni jamiyatda. Men Yevropani gapirmayapman, Amerikani gapirmayapman. Boshqa qit'alarni gapirayotganim yo'q. Men O'zbekistonni, O'zbekistonda psixolog ishlayman. Mani aksariyat mijozlarim o'zbekistonlik va chet elda yashayotgan o'zbekistonliklar ham qadriyati o'zgarib ketmagan. Qadriyati o'zgarib ketmagan va o'shalar ham erkaklar uchun 30 yoshda o'tin yoradigan o'g'li bo'lish juda ham muhim. O'tlab yurgan bo'lsa ham, o'sha oila uning uchun. Erkaklar uchun ham oilani buzib yuborish juda katta stress hisoblanadi. U erkak aqli bilan, ongi bilan shu xatti-harakatni amalga oshirishi mumkin, lekin oila buzilib ketayotganligi uchun. Agar erkak oilani buzmoqchi bo'layotgan bo'lsa, jahl ustida emas. Bu ongli bo'ldi, kerak emas, bunaqa hayot kerak emas, ongli tanlayapti. Bilmasan ajrashib ketadi ayollar. Jahl ustida, emotsiyada qaror qabul qilib qo'yadi. Erkak hech qachon emotsiyada qaror qabul qilmaydi.
erkek biron bir oilani bo'ldi, yashamayman deb qaror qabul qildimi, u ongli qaror qabul qildi. Bo'ldi, yig'ishtirildi. Lekin erkak yo bo'ldi, kechir, bu hayotni saqlab qolmoqchiman desa, uning uchun oila qadriyati muhim. Farzandlarni qadriyati muhim. Ota-onani oldidagi burch qadriyati muhim. Bunda erkak bilan faqat baxtli yashash kerak, imkon qadar. Agar buni tanlayotgan bo'lsa, endi mana shu oila qadriyatini birinchi o'ringa qo'yotgan bo'lsa, ayol kishi o'sha 6 oy jarayondagi qayg'u jarayonini kechirishiga yordam berish kerak bo'ladi. Agar u tanlov qildi, ya'ni bo'ldi, bir marta o'tlab keldim. Bir yoqtirgan ayol chiqib qolgandir, ishxonasida kim bilandir gaplashgandir bo'lishi mumkin, SMS'lashib qolgandir, yaqinda bir zo'r nima deydi? Ajoyib bir voqeani nima guvohi bo'ldim. Svetoforda tanishganman. Mashinaning eshigini ochsa bittasi gap otibdi-da. Svetoforda telefon raqamini berib, bir-biri bilan tanishib qolgan holat ham bo'lgandi, ya'ni shunaqa vaziyatlar bo'lishi mumkin. Har qanday vaziyat bo'lgan bo'lishi mumkin. Qandaydir empatiya, simpatiya tufayli, lekin erkak qaror qabul qildi, mana shu oila bilan qolishi. 3ta bolam bor, 4ta bolam bor, 5ta bolam bor, 1ta bolam bor, farqi yo'q. Oilani qolishni xohladi, adam bilan oyimmi, o'sha bolalarimni tanlayman, deyildimi? Endi mana shu ayol qayg'u chekishini kuzatib turish kerak. Shu xiyon bo'lgan paytda ketib qolmadimi? Hamma narsani otib yorib ketmadimi? Bo'ldi, u qoladi shu yerda. Qoladi va mana shu xizmatni qiladi. Mana shunga rozi bo'ldi degani, faqat endi bo'yiga og'riqdan chekishga ketish kerak-ku. Mana shu jarayonida u ayolga qo'yib berish kerak. U ayol janjal qilishi mumkin, to'polon qilishi mumkin. Chunki ayol bu hissiyot degani. Ayol yo qo'rqadi, yo xursand bo'ladi, yo yig'laydi, yo alam qiladi, yo nafratlanadi, yo baqiradi. Bu ayolni tabiati bu. Ayol o'sha paytlari choyshablaringizni to'shamay qo'yishi mumkin, kirlaringizni yuvmay qo'yishi mumkin, bolalaringiz urushayotgan bo'lishi mumkin. Imkon qadar psixologga borsangiz albatta bunaqa vaziyatlar bo'lmaydi. Kimmidir hayotidagi muammo uchun bolalari yoki kimdirlar sababchi emas, yordam berishadi. Lekin ayolda o'sha og'riqlar ketishiga ruxsat berishingiz kerak. Kiyimlaringizni yirtib tashlash mumkin. Shunaqa vaziyatlar ham bor. Uyga bugun 1-2 marta kirgizmasligi mumkin, boruvering o'sha yerga deb. Bu vaziyatlarni oddiy qabul qilavering, hurmatli erkaklar. O'tib oladi. Faqat yordam kerak. Agar shu oilani saqlab qolmoqchi bo'lsangiz, faqat taskin bo'lasiz. Mehrda har qanaqa ayol shirin so'zi gadosi. Mehr bilan sekin-sekin amallab, avrab uni bu og'riqdan chiqarib olish mumkin. Keyinchalik eslanadi bu voqea. Bu voqea ongda, xotirada bo'lmagan qilib qo'yish ilojisi yo'q. Bu bo'lgan voqea, hodisa bo'ldi. Endi mana shu voqea hodisani eslaganda alam bilan, negativ hissiyot bilan emas, xursandchilik bilan, hazil-huzul bilan eslash imkoniyati paydo bo'ladi. Va bu ayol mana shunday yetuklikka olib kelgan dars bo'ladi aslida. Lekin bilasizmi, hozir mana aytayapsiz-ku, ayolingizga yordam bering, imkon qadar deb aytayapsiz, lekin hamma erkaklar ham buni qilmaydi-da. Agar bu videoni ko'rayotgan bo'lsa qilishadi. Xo'p, keling, mana shunaqa bizni hozir mana ko'rib turgan ayollar orasida, mana erim bunaqa emas, mana erim, mana borim shu, xohlasang yasha, xohlamasang ana katta ko'cha deydiganda, men nima qilay? Menga yordam bermaydi u. Mani borim shu, men xohlasam yuraman, xohlasam uyga kelmayman, xohlagan ishimni qilaman, lekin ajrashmaydi. Aha. Buni nima qilish kerak? Men ayol erkak yordam bermayapti umuman. Reklamna pauza. Chunki erkak kim degan darsimiz bor, hurmatli ayollar. Erkak kim degan darsimiz bor. Erkakni karta sifatida o'rganib olasiz va unga qanday munosabat qilishni o'rganasiz. Bu juda ham kerakli dars. O'g'lingizni, turmush o'rtog'ingizni, erkak hamkasblarini o'g'lini tushunish uchun erkaklarda qachon, qanday vaziyatda, qanday hissiyotlar bo'lishi, ularni ongiga, ularning ong osti xohishlari, ularni sevgi tillari haqida axborotga ega bo'lishingiz mumkin va har bir ayolga tavsiya berardim, aynan erkak kim kurslarini o'qishni, erkak kim kursini o'qishni tavsiya bergan bo'lardim. Mana u yerda erkakdan oddiygina biz so'rab olishni ham bilmaymiz-da. Meni yaxshi ko'raman deng, meni achomlab qo'ying, deyolmaydi bizni o'zbek ayollari. Xuddiki bir narsa bo'lib ketadi. Nima bo'ladi? Bo'ladigani bo'lib bo'ldi-yu, eng oxirgi darajaga tushirib bo'ldingiz-ku. Shu tushunarli. Demak,
bu holatda ham demak yechimi bor. Albatta. Bu holatda ham chiqish mumkin. Albatta. Eshitganmisiz, mani erim pul bermaydi, mani pul bermaydi deb ko'p aytishadi-da. Pul bermaydigan erkakni o'zi yo'q ekan dunyoda. Ola olmaydigan ayollar bor ekan. Ishoning, shu bitta er nimagadir onasi, opasi, xolasi, ammas ola olaydi, xotin ola olmaydi. Tushunasizmi? Bera olmaydigan erkak yo'q. Ya'ni nima deyshadi? Qizimga beradi, menga bermaydi erim deydi. Demak, qizingiz ola olaydi, siz ola olmaysiz. Ya'ni o'sha agar mehr bermayotgan bo'lsa, shu qayg'u chekishingizga yordam bera olmayotgan bo'lsa, demak siz hattoki yordam so'rashni ham bilmaysiz-da. Bor yo'g'i menga og'riqli, men qiynalyapman, yordam bering deyishni ham bilmaysiz. Siz shunchalar keraksiz g'ururni do'st qilib olgansizki, u erkakka ham boshiga ish qo'ymaydi-da. Ham kechirmoqchisiz, ham g'ururligingizdan qaysi birini qilish, bu aslida kibr. Kibr, bu kibringizni, g'ururingizni yengmaguningizcha mana shu davom etaveradi. Mana shu aynan bu dars o'zi insonning kibrini, g'ururini tarbiyalash uchun berilgan dars ham hisoblanadi. Laylo, keling, mana hozir juda ko'p ma'lumotlar berdingiz va o'ylaymanki, bizni bugun mana shu videoni ko'rgan ayollar o'zlari uchun juda kerakli ma'lumotlarga ega bo'lishdi va mavzuni umumlashtirgan holda yakuniy bir holat sifatida keling, mana shu xiyonat og'rig'ini nima uchun ayol yashab o'tish kerakligi yoki umuman yengib o'tish kerakligini 5 ta sababini keltiring. Nima uchun ayol bu narsani qo'yib yuborish kerak? Mana shu og'riqni. Hayot mana shu partnyordan iborat emas. Birinchi sababi ayol o'zini o'zi bilan yolg'iz qola olishi uchun, o'zini anglashi uchun, o'zini mana shu materiyada alohida bir jismoniy jism ekanligini tushunishi. Biz mana shu er bilan kimdirmiz deb o'ylab olamiz o'zimizni. Undan ajratib o'zini, "Ey, men ham bor ekanman, men aslini anglash uchun bu og'riqni kechirib o'tish kerak." U shu darajada ajralib oladiki, "Ey, o'lib qolmas ekanman, qo'limdan shuncha narsa kelar ekan. Ey, men undan alohida odam ekanman" degan aslini taniydi. İkincidən Allohga yaqin bo'ladi. Ya'ni uni iymoni mustahkamlanadi. Yashayaptimi? Demak, hayotida nimadir uchinchisi shunaqa narsaki, mana shu sohada ustada любой insonga, любой qiynalayotgan tajriba bo'ladi. Har qanday ayolga dars bera oladi va hurmatli ayollar, bu narsa siz ertaga keliningizga ham, qizingizga ham chiroyli dars bera olish uchun, oilani oila qilish uchun, er bilan to'g'ri munosabat qilish uchun yaxshi tavsiyalarni beradi. Endi mana shu og'riqlarni bo'lgandan keyin mana endi partnyor bilan haqiqiy munosabat qanaqa bo'lishini izlanishiga tushadimi? Kimdir topadi, kimdir topmaydi, lekin izlanishga tushadi. Izlanib buni topganda ana endi ongli alohida-alohida shaxsni yetuklarcha munosabati qandayligini haqiqiy his qilishlari mumkin. Ya'ni qaramlikda emas, yoki bitta bo'lib qolganlikda emas, alohida-alohida jismoniy jismcha sifatida İkide insanın bir-biriga munosabati qandayligini haqiqiysini his qilishni boshlaydilar. Va 5-chi sababi ayol kishi ko'plab ayolni sog'lig'iga ta'sir qiluvchi omillardan foriq bo'ladi. Chunki aksariyat kasalliklar ayollik organlari bilan kasalliklar erkakdan xafalik bilan kelib chiqadi. Qachonki muammoda o'tib olgandan keyin ayol butunlay o'zini yacheyka sifatida ayirib olgandan keyin o'zini aniq biladi. Kimligini, qanaqaligini boricha qabul qiladi va mana shu yo'lda rivojlanadi. Sog'lig'ini tiklaydi. Aziz ayollar, Laylo Burxonovnadan kerakli ma'lumotlarni oldingiz deb o'ylaymiz va qandaydir bir savollar qolgan bo'lsa, bemalol sizga murojaat qilishlari mumkin, to'g'rimi? Bu mavzu yuzasidan ham va boshqa ko'plab mavzu yuzasidan ham o'zingiz maslahat berishingiz, konsultatsiya o'tkazish mumkin. Albatta. Ayollarga aytadigan gapingiz bo'lsa, aynan mana shu xiyonat mavzusida, marhamat. Hurmatli ayollar,
Faqat xiyonatni gapirashmaymiz. Aziz ayollar, faqat xiyonat emas. Umuman olganda ilm olishdan to'xtamang. Har qanday ilm sizni harakatga undaydi. Harakatlanayotgan joyda aynib qolish, bulg'alanish, botib qolish bo'lmaydi. Harakat bor joyda mana oqib turgan suv qandaydi, turib yo'qolgan suv qanday? Oqib tursangiz, svejiy bo'lib turasiz, ya'ni sog'lom bo'lasiz. Harakatda bo'lsangiz, ilmda bo'lsangiz, hurmatli ayollar, sizni hech kim sindira olmaydi. Hech qanday muammo to'xtata olmaydi. Siz har qanday muammoni yechimini ilm orqali yechib ketaverish imkoni paydo bo'ladi sizda. Suhbat yakunida Loraxon, rahmat sizga ham. Sizga ham. Xonadoningizga tinchlik, xotirjamlik tilayman va hurmatli ayollarni hayotida haqiqiy baxt, haqiqiy sevgi bo'lishini tilab qolaman. Rahmat sizga. Sağ olun.